بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O'tgan darsimizda mayitni dafn qilishlik haqida gapirib o'tgan edik, kafan qilishlarini ham aytib o'tgan edik. Bu safar ozgina bo'lsa ham shu dafn qilish va mayitni ko'mishlik odoblarini aytib o'tmoqchimiz. O'shalardan odoblarni biri aytib o'tganimizdek, avval lahat qilinardi va lahatda ham inson mayitni qo'ygan paytida albattaki, masalan, yuzini qiblaga qaratish kerak edi. Mana shu haqda ozgina to'liqroq qilib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Ke janozani albatta orib kirgan paytlarda, masalan, janoza namozi o'qilgandan keyin janozani qabrga yaqin oborish paytida ozgina bir necha qadam qabrga qolgan paytida 3 marta yerga qo'yib olishlik mustahab deb aytilgan. Ya'ni agar inson masalan mayitni qabr yoniga olib kelishda bir 10 qadam, 20 qadam qolgan bo'lsa, bir qo'yadi, yana ko'taradi. Bir qo'yadi, yana ko'taradi. Mana shu narsani agar istasalar qabr yonida ham faqatgina yelkaga ko'tarmay, shuni ko'tarib qo'ysa ham bo'ladi. Albatta, buni xalqi bizda mana shunday amallar bajarilib kelingan. Yana ham shunday bir mustahab amallari aytilganki, agar erkak kishi bo'lsa, masalan, mayit agar erkak bo'lsa, shunda nima qilish kerak? Shunda oyoq tomonida masalan, agar go'r qozilgan bo'lsa, mana sizlar tarafdan faraz qilaylik, go'r qozilgan bo'lsa, go'rni oyoq tomoni bilan boshi tutiladi. Boshi shu oyoq tomonidan qarab qabrga beriladi. Chunki endi biz qidan bilamiz qabrda oyoq tomoni qaysi va bosh tomoni qaysi. Buning uchun inson qiblani birinchi o'rinda bilib oladi. Masalan, faraz qilaylik, mana shu to'g'rimizda qibla. Agar to'g'rimizda qibla bo'layotgan bo'lsa, mayitni yuzini qiblaga qaratib, rost tomonga yotqizish kerak deb aytilgan. Agar mayitni rost tomonga yotqizsak va qiblaga qaratsak, bosh mana shu tomonda bo'ladi. Mana shu men turgan joyimda bosh rost tomonda bo'ladi. Shuning uchun rost tomonda bo'lgandan keyin mayitni ozgina yuzini qibla tomon buriladi, qibla tomonga surtilib qo'yiladi. Keyin esa masalan, yaxshi tuxtashligi uchun turpoqdan unga yostiq sifatida turpoqdan beliga bir narsa sepib yo o'sha qabr turpog'ini o'zini surtib qo'yiladiki mayit yana qaytadan beliga yotmasin. Balki yon bossin va yon bosgan joyda rost qo'lini ustida yotgan holatida qiblaga qaratilib qo'yilsin. Xo'sh, shuning uchun uni boshi bilinadi, oyoq tomoni ham bilinadi. Mayitni ham agar tobutda olib kelgan bo'lsalar, shunda nima qilinadi? Boshi oyoq tomonidan tutiladi. To'g'inki lahatga qo'yilayotgan insonlar uni boshini olib, tortib, keyin lahatga qo'ysalar. Xo'sh, agar ayol kishi bo'lsa-chi? Agar ayol kishi bo'lsa, mana endi faraz qilaylik, mana shu kitob misolida ursak, mana to'rburchak qabr qozilgan. O'tgan darsda aytgan edikki, to'rburchak qozilishlik mustahab. Yaxshiki inson to'rburchak qozsa. Endi mana shu faraz qilaylik, qabr bo'lsa, agar qabr agar bo'lsa, boshda oyoq tomoni bu tarafda, bosh tomoni bu tarafda bo'ladi. Shuning uchun
mana shu mayitni boshi bilan kirgizib, erkak kishini keyin lahatga qo'yiladi. Agar ayol kishi bo'lsa, aytilganki, o'rtasidan berilsin. Ya'ni mayitni lahatga, o'sha qabrga, ba'zi joylarda lahat bor, ba'zi joylarda endi bizlar yurtimizda ko'pincha lahat qiladilar. Lekin ba'zi yurtlarda, masalan, Ironda yoki Arabistonlarda lahat qilinmaydi. Ba'zi mantaqalar farq qiladi. Shuning uchun mana shuni o'rtasidan berib qabrga qo'yiladi deb aytilgan ayol kishiga. Ayol kishi agar shunday tutulsa yaxshi. Yana aytilganki, endi alhamdulillah bizlar odoblarimizdan biri shuki, qabrga qo'yilayotgan paytida albatta bir matoni boshini ustida ushlab turish kerak va qabrga ham qo'yilayotganda turpoq to'kilmasin yo soya bo'lsin, mana shunday hikmati bilan balkim bo'lgan bo'lishi mumkin. Keyin aytilganki, agar mayitni mahrami bo'lsa, albatta mahrami qo'yiladi, agar ayol kishida bo'lsa-da. Chunki mahrami birinchi o'rinda eri bo'lib hisoblanadi, keyin esa o'zini qarindoshlardan biron mahrami qo'yilish kerak deb aytilgan. Baribir ham o'lgan bo'lsa ham ba'zilar savol beradi, xo'p, o'lganki bu, o'lgan bo'lsa ham mahram nomahram amal qilinish kerakmi deganda, ha, musbat javob beriladi, amal qilinish kerak. Hatto yuzini ochganda boshqa a'zoy badanlarini ham o'lgan bo'lsa ham nomahramlar ko'rishi mumkin emas. Shuning uchun lahatga tushgan inson mahram bo'lib turib, lahatga aytganimizda yuzini qiblaga qaratadi, orqasiga ozgina bo'lsa ham tuproqni sepib, mayitni yotqizgan holatida qo'yiladi. Keyin yuzini ochiladi. Kafanda yuzi ochilishi shart deyilgan. Yuzi ochilgandan keyin endi mana shu mayit bu, agar lahati ichiga tushgan inson bo'lsa, talqin o'qishi mumkin ustida, talqin bilsa agar, agar bo'lmasa tepada ham ko'milgandan keyin o'qilsa bo'ladi deb aytilgan. Mana shu mustahab amallardan biri. Albatta janozani aytib o'tganimizda juda oz va juda ham sekinlik bilan olib borish kerak, shoshilmasdan va qabrga ham qo'yganda juda ehtiyot bo'lib buni mayitga qarash kerak deb aytilgan. Endi mana shu turpoqlarni yon ostiga boshin takida qo'yishlik ham mustahab aytilgan, chunki yuzi agar qo'yilmasa, turpoq qo'yilmasa yuzi burilmaydi qibla tarafga. Mana shu juda ham muhimki, turpoq qo'yilsa bo'ladi. Keyin esa aytilganki, agar endi yaqin qarindoshlari birinchi bo'lib turpoq tashlamasin, balki keyinchalik tashlasin va ustiga bir havuch turpoq tashlashlik mustahab deb aytilgan. Har kim bo'lsa ham bir havuch turpoqni qabr ichiga tashlashlik yaxshi deb aytilgan va tashlagan paytda inna lillah va inna ilayhi roji'un oyasini o'qisin deb aytilgan. Ba'zilar, masalan, ko'ramizki, kafanni kafanlagan paytlarda xul va nam bir navdachalarni yo bir o'sha cho'plarni olib qo'yadilar. Muhim emas u qaysi daraxtdan bo'ladi, ammo aytilganki, naxl daraxtidan agar bo'lsa yaxshiroq. Bizi yurtimizda albatta naxl daraxti, ya'ni o'sha ruslar aytgandek palma yo xurmo daraxti bo'lmaganligi tufayli, mana shu anor yo har qanday xul va nam holatida bo'lgan biroz, masalan, muncha cho'plarni ikki yamoshiga qo'yishlik yoki o'zi qabrga o'zi qo'yishlik mustahab deb aytilgan. Shuning uchun shart emas kafanga qo'yishlik, balki qabrga qo'yishlik kerak deb aytilgan. Mana shu mustahab amallar. Albatta yana ham rivoyatlarda duolari bor, o'zini maxsus duolari o'qiladi, maxsus amallari bo'lki, hozircha qisqa holatda bizlarga shuni o'zi kifoya deb aytilgan. Endi mana dafn qilindi, dafn qilingandan keyin barcha bo'ynaki mazora kiygan insonlar qaytadi. Qaytgandan keyin iloji boricha aytilganki, o'sha sohibiga, azo sohiblarga o'zlarini tasliyatlarini bildirsalar yaxshi bo'ladi, mustahab deb aytilgan. Va bu ishni to 3 kungacha imomlarimiz Ahli Bayt tomonidan rivoyatda aytganlar, to 3 kungacha tasliyat bildirib va azolarini delik bildirishlikni tavsiya qilganlar. Va undan ham yaxshisi rivoyatlarda ta'kidlab aytilganki, 3 kun o'sha azo sohiblariga ovqat tayyorlab, taomlarini ketirib berishlik deb aytilgan. Taomlantirish. Balki mana shu taomlantirish hikmati shundaki, kelgan azoga kelganlar ham o'sha taomdan
استعمال قلسلر تاوم دیگه همزده هم مفصل تاوملر شرطه مست هر قنده یه گولیگ دیل گن هر قنده یه گولیگ بوسه این اقصه اگر انسان قرنونه توی غزاتکان حالت ده بولسه جده یخشه بولرد اوچ کن گچه شونه دیل گن اونه ارتخچه سه چه؟ اونده ارتخچه سه ایتل گن که اگر صاحب ازا صاحبه گه یعنی مصیبتنه قیتتن deylik quzg'atirishligi va musibatini eslatirishlikka keltiradigan bo'lsa undan ko'ra ketmaslik yaxshi. Shuning uchun yurtimizda ko'p ko'ramiz bu xato ishlarni. U ham shuki ancha bir haftadan keyin, 2-10 kundan keyin ham shu yerda bir azo bor ekan deb ochib azoga kiradilar. Yo o'sha sohib azo sohibi istamagan holatida kirib doy foto qilib ketadilar, eslidilar o'sha insonni, bu yaxshi emas deb aytilgan. Ammo agar azo sohiblarining o'zi mana shunday bir marosimni tashkillashtirsa, unda borib tasliyat bildirish aybi yo'q. Rivoyatda aytilganki, oddiy insonlar 3 kundan ziyod azo tutilishligi yaxshi emas. Hatto 40 qilinish, 1 yillik qilinish umuman rivoyatlarda bu haqda yo'qdi va islom dinida bu narsani hech qanday ta'yid qilinayotgan rivoyatlarda aytilmagan. 3 kungacha oddiy insonni azosi tutiladi, xolos, tamom. Na 40 bor, na 7-chi kuni bor, na 1 haftaligi bor va na 1 yilligi bor, hech qanday holatlarda aytilmagan. Ammo lekin 3 kungacha aytilgan. Shuning uchun iltimos, endi xalqimizda mana shu narsani amal qilishlikda 3 kunda hamma azoni bildirib, tasliyat bildirib, marakani o'tkazish mumkin deb aytilgan. Ammo mayitni masalan qabrga qo'yayotgan paytida insonning qanday xususiyatlariga ega va uning sifatlari qanday bo'lsa yaxshiroq? Aytilganki, tahorat olishligi birinchi o'rinda juda yaxshi. Shuning uchun agar inson aroq ichgan holda, aroqxo'r holda yo mast bo'lgan holda mana shu qabrga mayitni qo'yishligi juda ham man etilgan va mumkin emas. Birinchi o'rinda tahorat olishligi yaxshi. Yalang oyoq bo'lib va boshi ham ochiq bo'lishligi mustahab deb aytilgan. Shuning uchun qabrga qo'yganda ko'p odamlar boshini bog'ladi, turpoq tushmasin yo boshqa endi har qanday ifloslikler tushmasin deb. Bu albatta hech gunoh emas, ammo ochib va yalang oyoq tushishlik savob va mustahab amallardan deb aytilgan. Mayitga agar ayol kishi dunyodan o'tgan bo'lsa, birinchi o'rinda eri va uning xo'jayini qabrga qo'ysa yaxshiroq deyilgan. Albatta, agar mahram bo'lmasa, boshqa mahramlar bo'lsa, unda eri qo'ymagani yaxshiroq deb aytilgan. Shunday qilib, qabr masalasiga yana kelib qaytsak, qabrni qaysi holatlarda ochish, ya'ni nabsh qilishlik, nabsh qabr deyiladi, masalan, nabsh qilishlik qaysi holatlarda ruxsat berilgan? Xo'p, ba'zi joylarda bu narsa albatta harom etilgan, umuman ruxsat berilmagan qabri ochishlik hech qanday sharoitlarda, faqatgina ba'zi sharoitlarni istisno holatda aytilganlar. Masalan, aytganimizda o'tgan darsimizda kafan agar g'asb bo'lsa, g'aspi kafan bo'lsa, qabrni ochib, kafanlashni boshqatdan kafanni olib boshqatdan kafanlash kerak. Agar egasi rozi bo'lmasa, agar rozi bo'layotgan darajada bo'lsa, uni rozi qilish kerak. Masalan, yo miqdor pul beriladi kafani pulini, yo kafani o'zi beriladi. Yoki masalan, ba'zi paytlarda g'usl qilishligi yo aniq noto'g'ri qilingan, umuman g'usl qilmagan bo'lishi mumkin, yo aniq noto'g'ri qilingan. Shu holda ham qabri ochib, mayitni qaytadan g'usl berishlik deb aytilgan. Yo umuman kafan qilmaganlar, kafani noto'g'ri qilganlar shunday. Yoki ba'zi paytlarda endi nodonlik tufayli ba'zi joylarda inson qiblaga qarab qo'ymagan bo'ladi mayitni. Agar shu narsani qo'ygandan keyin qabri deylik, ko'mgandan keyin endi kimdir video olgan bo'lsa, videoda ko'rinsa-ki bu qiblaga qo'yilmadi, unda hadan ketib, ya'ni hech qanday vaqtni cho'zmay ketib qabrni ochib, qaytadan o'ligini qiblaga qarab qo'yishlik ruxsat berilgan deb aytilgan. Endi mana shunday sharoitlarda aytilgan va yana aytilganki, ba'zi bir agar muhim sharoitlar bo'lsa, endi noxost ona, homila ona dunyodan o'tgan bo'lsa va farzandi ichida tirik qolgan bo'lsa, endi dunyodan ona ham o'tgan, endi qandaydir kasofat orqali o'yladilarki, xo'p, o'zi dunyodan ona o'tgan bo'lsa, homilalik farzandi ham o'lgandir deb biladilar. Lekin ko'mgandan keyin ma'lum bo'ladiki, farzandi tirik qolgan.
endi qandaydir doktorlar bilanmi yo endi mabodo agar shunday bo'lib qolsa unda qabrini ochib tirik farzandini o'sha onasini qornidan kesib olishlik ruxsat berilgan. Endi bu albatta ehtimol, agar shunday bo'lsa ha ruxsat berilgan deb aytilgan. Endi ba'zi bir yana sharoitlar orqali aytilganki, olimlar yoki masalan faraz qilaylik juda ulug' insonlar, imomzodalar ni qabrlarini, shahidlarni qabrlarini ochishlik qat'iy harom deb aytilgan, hech qanday ruxsat berilmagan. Mana shunday qilib biz odoblarni bu darsimizda aytib o'ldik. Inshaalloh dafn odoblari tugagandan keyin Xudoning amri bilan birinchi o'rinda ozgina bo'lsa ham irs haqida gapirib o'tamiz. Keyin esa diyalar, diya haqida gapirib o'tamiz kelgusi darsimizda va shu bilan bahsimizni gunohlarga o'tkaramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana warhamna ya Rabbana Rabbana ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana warhamna ya Rabbana ya Rabbana Rabbana ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana warhamna ya Rabbana Rabbana ya Rabbana ya Rabbana